hamma qo'rqadi, prezident, boksyor, bir necha bor jahon chempioni bo'lgan futbolist ham 11 metrlik darvozaga jarima to'pini tepayotgan paytda qo'rqadi. Qo'rqmaydigan odam yo'q. Lekin asosiy gap shundaki, qo'rqayotganda nima ish qilish bilan bog'liq. Ya'niki, bir xil odam qo'rqayotganda orqaga qadam qo'ysa, chekinsa, kimdir qo'rqa turib oldinga yuradi. Siz qaysi turdagi odamsiz? Masalan, uchun biznes ochmoqchisiz deydik. Yoki bo'lmasam, o'z ishingizdan ketib dasturchi bo'lmoqchisiz. Qo'rqasiz baribir. Chunki biznes adashish mumkin, pul yo'qotishi mumkin. Shunda chekinishingiz mumkin. Yoki bo'lmasam, qo'rqsangizda oldinga borishingiz mumkin. Biznesingizni ochsangiz deydik. Xato qilasizmi? Ha, xatosiz hech qayerda bo'lmaydi. Lekin tajriba ham orttirasiz. Oradan 3 yil o'tadi deylik, sizda biznesman bo'yicha, biznes bo'yicha 3 yil tajribaga ega bo'lasiz. Agar uyda qolib, hech narsa qilmagan bo'lsangiz, nima bo'yicha tajribangiz bo'ladi? Qo'rqish bo'yicha. Tajribali qo'rquvchi esa bu juda ham kuchli qo'rqoq. Shuning uchun ham keyinchalik ancha qiynalib qolishingiz mumkin. O'zimizda o'zbeklarda bitta gap bor. Qo'rquvdan deydi, ishtonni xollab qo'yibdi deydi, to'g'rimi? Lekin hamma qo'rqishini bilib oldik. Mavzuni boshida hamma qo'rqar ekan. Bilasizmi, menimcha televizordan ob-havoni ko'rayotgan paytda qo'rqib ishtonni xollab qo'ygandan ko'ra dovulda qo'rqmasdan qadam bosib ishtonni qo'llagan menimcha yaxshiroq.